Assalomu alaykum aytanda tomoshab turgan qadirdonlar, qorako'zlar, barcha-barchangizga Navro'z ayyom muborak bo'lsin. Mana bugun biz Surxondaryo viloyati Uzun tumanini Navro'z tantanalarida ishtirok etyapmiz. Bundan juda ham xursandmiz. Fursatdan foydalanib barcha uzunliklarga, surxondaryoliklarga, aziz o'zbekistonliklarga qalbimizdagi, yuragimizdagi eng yaxshi niyatlarni bildiramiz. Ilohim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi Navro'zlarga qatorimizda xato bo'lsa, sog'-salomat yetsin, hammamizga nasib. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu Surxondaryoni Uzun tumaniga tashrif buyurdik. Juda ham Surxondaryoni yaxshi ko'ramiz. Mana shu Allohning nazar tushgan yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shunaqa bayramlarimiz ko'p bo'lsin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Hamma mana shu yurtdoshlarimizga katta-katta rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Tahririyat uzga ham katta-katta rahmat. Sog' bo'linglar, ishlarga omad tilaymiz.